İşlərini hər gün gedən anca bar vaxt tüketken Alisher yol yolakay bozorga kirdi. Rozgorga mayda çüyde harit kıldı. Ayola azize ötken günü yaxş tovuq bolsaydı özüm kul bola kılıp tabaka pişirardım degen idi. Tanlab tanlab ikita yoshroq joja go'shtini sotib oldi. Onam tushini yaxshi ko'radi. Borishim bilan Aziza ishga kirishsa, biroz dam olgunimcha pishirib tayyor qiladi. Bugun bir mazza qilib qovurilgan tovuq go'shti yeylik, deb o'yladi Alisher. Yigit kishi uchun onasi bilan xotinining aql inoqligi katta davlat ekan. Mana, uylanganiga 6-7 yil bo'lyapti. Onasi biror martta xotining yomon demadi. Azizaning o'zi ham chaqqongina, sarishtagina juvon. Ishxonasidagi do'sti Nozim nuqul xotini bilan onasining janjalidan siqilib yuradi. Xotinimga yaxshi gapirsam onam, onamga yaxshi gapirsam xotinim tuntayib qoladi. Ikkalasining ko'nglini birday olishga har qancha urinsam ham qo'limdan kelmaydi, deydi bechora. Alisher esa bu masalada sira bosh qotirmaydi. Onasi ham, xotini ham uni kulib kutib olib, kulib kuzatishadi. Alisher shular haqida o'ylab borarkan, bu safar Chimyon tomonlarga onasini ham olib borishni diliga tugib qo'ydi. Mashinani darvoza oldida to'xtatib, signal chalib, kelgani haqida xabar bermoqchi bo'ldi-yu, ammo indamay kirib borsa, birdan onasining yuzi yorishib ketishini, bolalari qiyqirib unga talpinishini o'yladi. Darvoza qiya ochiq ekan. Qo'li band bo'lgani uchun yelkasi bilan darvozani turtib ochmoqqa shaylangan payti ichkaridan xotini bilan onasining qattiq-qattiq gaplashayotgani quloqiga chalindi. Azizaxon, Halima xolangiz yarim soatdan oshiqroq o'tirdi. Oldimizga dasturxon yozib bir piyola choy olib kelmadingiz-a? O'zi ham rosa uyatli ish bo'ldi-da. Siz turganda men o'zim choyga harakat qilay desam, uyalaman, derdi onasi. O'zi shu Halima xola juda jonimga tegib ketdi. Uyimiz karvonsaroyga o'xshaydi. Hali u qo'shni kiradi, hali bunisi. Qaysi biriga qaray? Ataylab choy bermadim. Koshki shu bilan 3-4 kun qorasini o'chirsa, deya javob berdi Aziza. Aylanay qizim, odam bor joyga odam keladi. Men borman, qo'shnilar kirishyapti. Bo'lmasam ularni chorlab chaqirsangiz ham kelishmaydi. Kelmasa kelmasin. Ja ko'zim uchib turgani yo'q. Bularning dastidan uyda bir pas tinchlik yo'q. Sizni urintiradigan ish bo'lmasa, uylaringizni bir haftada bir marta saltanat tozalab ketadi. Shugina qo'ni qo'shnining ko'ngliga qaramasangiz, boshqa nima ham ish qilardingiz axir? Hali shu gapni dilingizga tugib turganmidingiz? Saltanat uyimni tozalasa, pulini Alisher akam to'layapti. Sizning nafaqa pulingizga osilayotgani yo'q. Aziza gapira turib, nimanidir taraqlatib otib yubordi. Hay, hay Azizaxon, unaqa achchiq qilmang bolam. Agar gapim og'ir botgan bo'lsa qaytib oldim. Bir piyola choy ham quribgina ketsin. Har safar shunaqa qilasiz. Janjalni boshlab asabimni buzib qo'yib, Alisher akam kelganda hech narsa bo'lmagandek o'tiraverasiz. Kelsinlar, bilsinlar. Mahallaning kampirlari bilan sizga xizmatkor bo'lib qoldim. Tavba, qizim, men bor yo'g'i bir piyola choy so'radim xolos. Bugun ham shu gap bilan qutulmoqchimisiz? Har ikki kunda mana shunday janjal chiqarmasangiz, ko'nglingiz joyiga tushmaydi. Bu gaplarni eshitgan Alisher turgan joyida toshdek qotib qoldi. Nahotki uning sevimli rafiqasi onasiga shunday munosabatda bo'lsa, nega buni shu paytgacha bilmadi? Onasi uni biror marta hatto qovog'ini solib kutib olmagan. Alisher shaxt bilan ichkariga kirib bordi. Uning sharpasini sezgan onaning yuziga tabassum yugurdi. Voy aylanay, keldingmi bolam? Bugun vaqtliroq qaytibsanmi? Hay Azizaxon, qarang qizim, Alisher keldi. Darrov qo'lidagilarni oling. Charchamadingmi?
qani kel bu yoqqa o'tir. Alisher zimdan onasi bilan xotiniga ko'z tashladi. Azizaning yuz ko'zlari ham birdan muloyim va xotirjam tortib qolgandi. U Alisher keltirgan bozorliklarni qaynonasining oldiga qo'ydi. Nasiba opa sumkalarga bir qurt nazar tashlab olgach, keliniga "Bularni olib kirib joylay qoling", dedi. Aziza ham odatdagiday jilmayib, "Xo'p, bo'ladi oyijon", deya narsalarni olib, oshxonaga yo'naldi. Eshik oldiga yetganida ortiga o'girilib, "Nima ovqatga urinayin?" deb so'radi. Alisher uydagi ob-havoning birdaniga bunchalik tez o'zgarganidan hayratda qotib qolgandi.